Samarqandliklar diqqatiga! Tunukafon xizmatlari: kvadrati 135 ming so'mdan 145 ming so'mgacha. Hamma narsasi ichida. Do'stlar, vodiylik usta akalarimiz butun O'zbekiston bo'ylab tunukapon ishlarni qilib berishmoqda. Kvadrat aytib o'tilganday 135 mingdan 145 minggacha siz xohlagan barcha dizayn asosida ishlarni qilib berishadi. Bu narx ichiga usta haqqi va ketadigan barcha materiallar kiradi. Hozirgi qilib bergan ishlari Samarqand shahrida joylashgan va ishni dizayniga bitta alohida baho berib o'tasizlar. Do'stlar, vodiylik usta akamizdan xizmatlari haqida qisqacha ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatmisizlar? Marhamat. Assalomu alaykum. Bugungi kunda tunukafonimiz 135 ming so'mdan, aytib o'tganimizdek, 145 ming so'mgacha qilib bermoqdamiz. Barcha rasxodlari shu summani ichida, xohlagan dizaynlaringda qilib beramiz. Eng plyus tomoni shundaki, siz bitta ustani chaqirib, hovlingizda ikkita ishingizni bajarishingiz mumkin. Chunki tunukafonchi akalarimiz tunukafon bilan birgalikda travertin xizmatlarini ham qilib berishadi. Kvadrati 135 mingdan 145 minggacha. Aytganimizdek, bularni ham hamma narsasi ichida. Siz faqatgina yotoq joyi bilan ovqatlarni ta'minlab tursangiz bo'ladi. Azizlar, usta akalarimizning raqamlarini qoldirganmiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Tez va sifatli qilib ishingizni bitirib berishadi.